Assalomu alaykum hammaga. Kecha futbol o'tdi. Terma jamoasi yutqazib qo'ydi. Lekin xafa bo'lmaymiz. Nimaga desanglar, qiyin u birinchidan sopernik kuchli bo'lgan, ikkinchidan bizda unaqa nima deydi, opit yo'qda, katta musobaqalarda tushgani birinchi marta O'zbekiston jahon chempionatiga tushdi. Shuning uchun shunga o'sha bu katta gap. Nimaga desanglar, o'zim sportsmenman va bilaman qanaqa qiyin o'ynash, o'zi unaqa opit bo'lmasa unaqa katta o'yinlarda o'zi misol stadionga chiqsangiz ham, stadion katta, 100 mingcha odam, psixologический напряжение kattada, psixologический keyin bolalarda unaqa menimcha opit yo'qda, shuning uchun bu o'yindan keyin, bu musobaqadan keyin o'sha xudo xolasa terma jamoamiz ancha opit oladi shu turnirdan va xudo xolasa keyingi musobaqada, keyingi chempionatda yaxshi natijaga erishadi. Shuning uchun terma jamoamizni podдержка qilaylik. Unaqa yozmanglar, yomon bo'ldi. Ular yaxshi o'ynadi. Lekin bu nima deydi? Групповой sportda, bunda komandniy, bunda ikkita, misol 3 ta o'yinchi tayyor, psixologически tayyor bo'lsa, boshqalar tayyor bo'lmasa, o'sha o'yin bo'lmaydi-da, juplashmaydi. Shuning uchun misol bizda mana boksda sen o'zing yakkasan ringda va o'zingga javob berasan ringda. Futbolda, stadionda 11 ta o'yinchi aytyapman, misol 3 ta 4 tasi tayyor bo'lsa, psixologически boshqalar tayyor bo'lmasa, o'sha o'yin bo'lmaydi. Chiqib qoladi o'yin yaxshi. Shuning uchun menimcha keyingi o'yinlarda psixologически tayyor terma jamoasi bo'ladi. Уже yaxshi gollari ham ancha obkatga bo'lib, уже xudo xolasa keyingi o'yinlarda yaxshi bo'ladi. Yutamiz inshaalloh. Vaqt kerak. Keyingi chempionatda yutamiz.